أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم محترم برادرلر، كنونغز خير لبولسن. Aziz birodarlar, bugun sizlarning e'tiboringizga ikki juma orasida boylikka erishish yo'lini havola qilamiz. Qutubul Irshod kitobida shunday hadis keltiriladi. Firdavs sohibi Anas radhiyallohu anhudan rivoyat qiladilar. Nabiy sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Kim juma kuni Allohumma ag'nini bi halalika an haromika bi fadlika amman siwak" deb 70 marta aytsa, ikki juma o'tmay Alloh uni boyitadi. Bu duo olamlarga rahmat qilib yuborilgan zotning so'zlari. Bu duoni muhabbat, ishonch va ixlos bilan o'qish kerak. Shubha, ehtiromsizlik bo'lgani bois undaylarga hech narsa berilmaydi. Aziz birodarlar, bu duoni ixlos bilan o'qing va sababni ishga soling. Shunda niyatingizga erishasiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.